Xalqimizda yo Ali yo Pirim degan gaplar yuradi. Biz ularga yo so'zi arab tilida yordam so'rash ma'nosida keladi. Bu shirk bo'ladi desak, ular biz yordam so'rash uchun emas, shunchaki aytyapmiz deyishadi. Shu haqda tushuncha bersangiz. Bismillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, yo ba'd. Haqiqatda yaxshi eslatma, yo Pirim, yo Ali degan gaplar shirk lafzlar bular. Chunki yo degani duo qilish ma'nosida arabcha bu gap. Yo pirim degani sizdan duo qilib madad so'rayman ey pirim degani. O'zingiz madad bering degani. Yo Ali degani ey Ali sizdan madad so'rayman, menga yordam bering degan Aliga sig'inish, pirga sig'inish ma'nosi bor. Endi buni hech kim qasd qilmaydi. Masalan bizda odamlar o'zi nima deytgani hop pirim deb turadi o'rnidan turganda yoki hoppa deydi masalan. Bir xuddi havoni qisib bir anu qilganday ma'noda ishlatadi. Shuning uchun ham buni aqidasiga ta'sir qildi demaymiz, lekin bu gapni o'zi kufr, buni tushuntirgandan keyin to'xtash kerak odam. Bu gapni o'zi noto'g'ri narsa, Allohdan boshqadan madad so'ralinmaydi. Biz har namozda nima deb va'da beramiz? İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. Senga gina ibodat qilamiz ey Robbim, sendan gina yordam so'raymiz, madad so'raymiz demaymizmi? Bunda u madad so'rash bo'lib qolyapti desangiz, yo'q, madad so'rash ma'nosida aytmayapmiz. Ma'nosida aytmasangiz ham shuni gapingizni o'zidan shu chiqyapti-da baribir. Qachongina ma'nosini qassa dindan chiqadi odam. Masalan bir suratga qarab sajda qilganda, suratni chiqanda men e'tiborga olmayapman, Allohga sajda qilyapman desa bu makruh va harom bo'ladi. Ammo suratda o'zini qasd qilsa bu shirk bo'ladi, kufr bo'ladi, dindan chiqadi odam. Bu ham xuddi shunga o'xshagan narsalardan. Qachon odam dindan chiqsa hisobi. Shuning uchun bunaqangi narsalarni, noto'g'ri lafzlarni odam ishlatmaslik kerak. İşte bu xatarli narsa. Allohdan boshqadan yordam so'rash ma'nosi bu qolganligi uchun haqiqatan Alloh rozi bo'lsin, savol beruvchidan yaxshi bir eslatma bo'ldi. Mana shu bizni xalqimizda juda tarqalgan narsa. Faqat buni yaxshilik bilan, chiroyli bir ma'rusa bilan, tushuntirish bilan qilinadi. Bir voqeani bir guvohi bo'lingan holatlardan bir masjidda bir bola yo pirim deb turyatuvdi. Bir bola keldi, u otaxon siz hozir mushrik bo'lib qoldingiz dedi. Tavba qiling, tez tavba qiling, la ilaha illalloh deng, hozir o'lib qolsangiz kofir bo'lib qolasiz. La ilaha illalloh deng deb turgan joyida haligi otaxon qarab turdi-da, yo pirim, yo pirim, yo pirim bo'ldimi dedi. Qarang, o'sha bu himmat bilan tushuntirmaganligi uchun hali jardi yoqasiga borib turgan odamni tushib ketasan deb borib tushirib yuborganga o'xshaydi-da bu. O'shani baqir chaqir qilmasdan sekin bir tushuntirib, bu narsani bir ilmiy ma'noda tushuntirsa, bizning xalqimizning qalbi ochiq odamlar inshaalloh bu narsalar uzoq vaqtlar davomida bir noto'g'ri narsalar singib qolgan gaplar ma'nosi qasd qilinmaydi, alhamdulillah bu katta yutuq bu. Ma'nosi qasd qilinmaydi, yo Ali deganda hech kim Aliga sig'inmaydi. Bu juda ham yaxshi narsa. O'zi aslida buni alaviylar aliga sig'inadigan odamlardan kelib chiqqan narsa bu. Lekin bizda uni alhamdulillah asari ham qolmagan, mana unaqa aliga sig'inish degan narsani faqatgina mana shunaqangi bir gaplardagi tushunchalar gaplar qolib ketib qolgan. Mana shu narsani sekin yotiqligi bilan tushuntirsa insonlar qabul qiladi. Allohu a'lam.